qishloq xo'jaligida zararkunandalarga qarshi kurashish mo'l hosil olishning asosiy omillaridan biri. Toshkent viloyatida mazkur yo'nalishda 38 ta laboratoriya faoliyat yuritadi. Ularda nazariy jihatdan mutaxassislar bilimi, tajribasi yetarli bo'lsa-da, moddiy texnik baza talabga javob bermasdi. Mavjud ahvol batafsil o'rganilib, tizimdagi samaradorlikni ta'minlash maqsadida soha vakillariga prezident sovg'alari topshirildi. Albatta, zamonaviy asbob-uskunalar, zarur texnika mavjud bo'lsa, ish unumi yuqori bo'ladi. Bugungi tadbirda biolaboratoriyalarning ish ko'lamiga qarab, mana shunday zarur texnika hamda mototransport teng taqsimlandi. Masalan, Bekobod tumani vakillari 14 ming gektar paxta hamda 14,5 ming gektar g'alla maydoniga biomahsulot yetkazib beradi. Shu bois ularga 3 ta motoroller ajratib berildi. Avvalgi yillarda biolaboratoriyalar faqatgina qishloq xo'jalik ekinlari, ya'ni bu g'alla paxtaga xizmat ko'rsatib kelgan. Bu yil mana yangi tizim bo'yicha tomorqa yer egalarida ham qishloq xo'jalik mahsulotlariga xizmat ko'rsatish belgilab berildi. Biolaboratoriyalarning faoliyati uchun maishiy texnikalar juda kerak. Toshkent viloyatining iqlimi, geografik joylashuvi, dala maydonlarining ko'pligi bobo dehqonlar uchun ayni muddao. Bahor yil tetishi bilan viloyatning hamma hududida ekin tikin ishlari boshlanadi. Fermer xo'jaliklarida yetishtirilayotgan g'alla va paxtani zararkunandalardan himoya qilish esa muhim masala. 10 dekabr kuni prezidentimiz qishloq xo'jalik xodimlari bayramida biofond yaratish o'zbekistonlik biologik himoyalashda katta oldimizga rejalar qo'ydim. Ishlarimizni 2 barobar, 3 barobar olib borishimiz kerak. Hasharotlarning prognozlarini biz har bir hudud bo'yicha 3 rangga bo'lib chiqarib qo'ydik. Ko'chak qurtini xavfini 50% qilib belgiladik. O'rgamchaydi 30% qilib belgiladik. Prezidentimiz sovg'alarini olganimizdan keyin kuchimizga kuch qo'shiladi. Biolog usul bilan qattiq ishlab o'zimizga qo'ygan majburiyatlarni bajaramiz. Mana qo'limdagi nomer, belgi motorlarning nomeri. Hujjatim qo'limda. Mana shu motorlar menga berildi. Damaslar kirib borolmagan joyga bu kirib boradi. Ish quroling soz bo'lsa, mashaqqating oz bo'lar. Albatta, har bir soha rivojiga qulay sharoit ko'mak beradi. Toshkent viloyatining salkam 3 millionlik aholisiga tegishli bo'lgan Rizq Ro'z endi hasharotlarga yem bo'lmasligi aniq. Mavjuda Mirzayeva, Ahmad Bayzullayev, O'zbekiston 24 telekanali uchun.